Hey! Alla geldi. Walat balg sharpka. Albatta muhtaram Abdul Khaber buchana joylariga batavr yodgori Jonboy Juma bozorida iftixoriga G'ulom Saxiy ostoni Muhammad Kabirjon Zulfiqor Nurmamat Ilog'am Xalfa Sattordan bir ovoz hamma do'stlar Jonboyni oldiga yashaydi hammalari uchun eshitib yashasinlar bir xolis soz amosha ko'chatdan eshitasizlar salomat bo'linglar e'lon qilar katavli shahzoda Gele gel. Kurban sende. Çok memnun kurban sende ama şu ha.